Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Yine bizlar hozir buyog'imiz Hazoruz, bu yoqqa chap qo'lga ketsak, Bag'at kommunadamiz hozir. Muhtasham degan bir zo'r bir столовой ochilgan ekan. Muhtasham, shuni bir reklama etib berjakman sizlarga. Xudo xohlasa, bir chetdan ko'rib qolsangizlar, sizlar ham shu Muhtashamga borsak deb havas etadigan yer ekan, to'g'risi. Hozir keldim, shunga bir reklama etib ber dedilar, sizlarga reklama etib beraman. Bir chetdan ko'rib qolaverasizlar. Yana mashinamiz, bundan oldingi videomizda ham aytib qo'ydim. Shu taksi xizmatlarimiz bor. Hozir, xudo xohlasa, shu bilan shug'ullanib turibmiz. Telefon ursangizlar, shunda shu O'zbekiston bo'ylab hamma yerga olib borib olib kelamiz, xudo xohlasa. Bemalol telefon ulashishingiz mumkin. Avvalgi chiqargan videolarimda hammasida nomerlarni qo'yibman. Xudo xohlasa, ko'rib boraverasiz. Ichkari tanishtirib chiqaman esa, ketdik ichkariga. Usta Maqsud ham shu yerda hozir telefon bilan shug'ullanib turibdi. O'zlarimizning bir jo'ramizning tug'ilgan kuni bor edi, shu yerda nishonlab turibmiz hozir. Usta Maqsud ham izimizdan kelaveradi. Yana bir chetdan ko'rib qolaveramiz. Mana shu Muhtashamning oldining ko'rinishlari. Oldilarni ham birinchi eshikdan kirishimiz bu. Yana birinchi eshikdan kirdik. Yine zina payaları güzel. Yine bir yine shunday deb dum bir toza etib bizatilgan ekan bu yer. Ajoyib. Yine shashlik, hamma narsa shu yerda pishar ekan. Kirgan yeringizda zakaz etishingiz mumkin. Hozir ichkarilarni ko'rsatib o'taman. Bu yog'imizda qo'l yuvadigan omonlik, hamma narsasi, dushu, hamma ishlari shu yerda ekan yana. Bu yerda kirgan yerimizda chap qo'lda. Bu yog'imiz birinchi eshikdan kiradigan yer bu. Yana shunday kirgan yerda o'ng qo'lda. Yukarıdan çekemiyor ama. Yana shirinliklar, hamma narsa bor. Bilan chiroyli etib uzatganlar. Usta Maqsud buyoqqa qana. Bir reklama, sen u yerdan reklamani boshlaysan, yaxshi yo'lda turib tur, hozir men ichkarida ko'rsatib yuboring. Hozir shu yerdan boshlab ketamiz. Yana kirgan yerlarimiz. Yine buyog'imiz shunday zal ekan. Bu zalda har kim har yerdan kelgan. Har stoldagilar har qaysi отдельно kelgan, lekin hamma shu yerda o'yin kulgi etib, hamma og'zibirchilik etib, yana bu yoqda отдельно xonalari bor ekan. Shu отдельно xonalarda o'tiribdilar, lekin hammasi bir o'yin kulgi etib, hazil etib o'tiribdilar. Yine buyog'imizda shunday zali bor ekan kirgan yerimda. Uzun ustalar etib qo'yibdilar. 200 odam o'tiradi. Yine buyog'ida topchal ham, divan kreslolari. Buyog'ida lekin отдельно xonalar bor yana. U to'rda o'yin kulgi hamma narsa bo'ladi ekan. Hozir xonalarni ko'rsatamiz, balandga chiqamiz. Bizning jo'ralarning o'tirgan yeri bor, shu yerga boramiz, xudo xohlasa. Yine bu yerda kirgan yerimizda yosh bolalar uchun, yosh bolalar bo'lib olib kelsangizda shu yerda bularga o'tkazib qo'yib, qarab, aylanib yurish mumkin ekan yana. Yine bu yerdan ikkinchi etajga chiqadigan zinalarimiz. Bu yoqdan yana pastda turgan vaqtida ko'rinish. Falan nasib etsin hammaga kelmak shunday yerlarga dumdir chiroyli tuzatib qo'ygan ekan. Yana bulamizdan parking pol tashalgan zinalarimizda. Chiroyli yer ekan, hozir jo'ralarning yonidan kiramiz. Yana Usta Maqsud turibdi shu yerda, hozir keldi, hammaga tanigan, o'zimizning YouTube yulduzi bo'lgan. Yana bu yerda yine ofitsiantlarimiz xizmat etib turibdi ekan. Yine shunday vajlarda yine olib borib xizmat etib turibdi. Bularga ham rahmat. Biz endi nega qarab ketamiz? Bu yog'ida xonalar ko'p ekan. Yine bu yerdan bir o'tirib, bir dam oladigan yer. Ikkinchi etaj yine. Ikkinchi etajning ziynalari ham shunday etib bizlarga dim bir qo'shar etib, yana devorlari. Bu yerda o'tirib bir zamon dam oladigan yer ekan yana. Hozir usta Maqsud o'tkazib dam oldirib qo'yibman. Yana usta Maqsud o'tiribdi. Yana usta Maqsud. Shu hammang tanigan YouTube yulduzi usta Maqsud bu yerda kashona ekanda bu. Ha. Bo'ydoqlar o'tiradiganmi ekan ya? Ha? Ya ikki odam o'tirish kerakmi endi? Yine shunday ekan ikkinchi etajimiz. Xudo xohlasa ballan yonidan kiramiz endi. Yine bu yoqda xonalari bir chetdan nomerlangan. Hammasi. Yine ne de xonalarimiz. Hava. Yine bir chetdan xonalarning nomerlari yozilgan yine. İşte 35. Xona. 36 shu bu yoqlarimiz ham dim аккуратный, dim chiroyli etib tuzatganlar. Yana devorlari ham, потолок larni ko'rsangiz, hammalari dim chiroyli etib tuzatilgan. Yine bizlar 39 40-da bizning jo'ralar Ramat jo'ramning tug'ilgan kuni, yana kimning tug'ilgan kuni? Ahmet, Ha, Amatjon, Ahmet, Ahmetcan, Omon. Aman. Ha, o'zlarimizning Omonboy jo'ramiz uch odamning tug'ilgan kuni bo'lib turibdi hozir. Lekin bu yerda endi boshqalarimiz o'risda, shunga qolgan bolalar shu yerda yana kiramiz esa. Yine jo'ramlar shu yerda o'tiribdi. Hammangiz tanigan Aminboy jo'ram yine YouTube yulduzi. Shu yerda. Suv yalamadı. Hava. Yine hammamiz o'tiribmiz shu yerda. Jo'ramning tug'ilgan kuni bugun. Yarlama yüzü burada. Qani Aminboy do'stim, bir narsa deb ber endi. Suv bular hozir molla bo'ldi endi. Ha. U ichimlik yo'q. Birisi rolda, birisini esa Xudoga shukr hammamiz endi 50 yoshga kelib qoldik. İçimlik demez ki dost. Ne oluyor? Buraya olursan şundan zoru yok. Hava. Ne oldu sana? Yine. Qattiqmi? Yine zavodi katık dursun. Baba. Qattiq turishtiring ha. Молодец yine. Qani esa bir Aminboy to'st bir yaxshi gaplar sen ne ishdan? Ahmetcan bana Ahmetcan tuğulan günü. Rastgele Ahmetcan'ı bana Amanbay. tebrikledik. He Amanbay üçünü hem tebrikledik. Şu tapkalları yaxşı günler bilsin. Ne oluyor? Coraya olsan bak şimdi oturuş hemen nasip kılsın. Ozu birgachilik birga işte ayırmasın. Bo'ldi. Yaxşı günlerde şu otururlar ama. Sen YouTube yulduzi bo'lib yuravergansan ha? Ustam etti ondan Ustam etding, ustam asting ondan Ustam etding yo'qligini bildiribman deb Aminboy hozir YouTube yulduzi bo'lib yuribdi. Hammang ko'rib Bilamiz, bilamiz. Hammang ko'rib yurgan bo'lishlaringiz kerak. Nerdan mol sotiladigan bo'lsa, hammasini birga reklama etib. Ustalavaylardan birga reklama etib o'tibmiz. Aminboyni Xudo xohlasa dunyo taniydigan bo'ldi. Hamma nerga borsak Aminboy, Aminboy deb ba'zi bir jonlanib ketdi bu. Vag'ollab birinchi sotib turibdi hozir. Ya kepek bilan uşağım var şulan Kepak uşaq ham sotadi. Hammasi sotadi, hammasi ko'rib unda avval ham chiqaruvdik bu Xorazmda birinchida shu nelarda o'zi reklama etadi edi shuni. Esa ko'rib boraverasizlar, yana uch tug'ilgan kunimiz muhtashamga kim xohlasa kelasizlar bemalol, dim zo'r ekan sharoitlari. Kelishingizni tavsiya etib qolamiz.